va nihoyat o'zimni qishlog'imga qaytyapman ну no, qishlog'imizni sog'indim и e, salom obunachilar sizlar bilan men zevsman hop men shaharga ketgan edim ish bilan bo'lib shuning uchun shahardan keldim atigi bir hafta bo'ldim ну no, sizlarda ikki uch kun bo'lganday tuyuladi lekin men bir hafta qishloqda bo'lganim yo'q edi endi men o'zimni qishlog'imga qaytyapman nu no, uzoqda qishloq nimagadir almazga o'xshab ko'rinyapti deysam to'xtang qishlog'im almazdan almazlikka aylanib qolganmi no bo'lishi mumkin emas ko'zlarimga ishonmayapman nima bu yo'mayot rostdan qishloq qishlog'im rostan almaz almazga aylanib qolibdi ko'ryapsizlarmi sizlar ham ну bu yo'q rostdan almazlik qishloq bo'lib qolibdi vov buni kim qilgan bo'lishi mumkin deb o'ylaysizlar uyimchi Uh, ichi uncha yaxshi yu lekin tashqa tarafi olmas almaz almaz kim qilgan bo'lishi mumkin deb o'ylashingiz mumkin balkim boydir balkim bomish boy ham bunaqa mayda chuydi ishlar bilan shug'ullanmay qo'ygan bod lekin bunday narsa bo'lishi mumkin emas haker bo'lishi kerak da menimcha bu hakеr men haker bilan gaplashib ko'rishim kerak lekin bu qishlog'imni almazga aylantirishni nima keragi bor edi otimirlik qildimikin yo u ko'rib turibsizlar u qishlog'imiz almaz bitta ham uy ham yog'ochli uy qolmagan endi bir ikkita joy yog'och lekin полный almaz pashta mana buni aytmasa ham bo'ladi almaz yoma yo nimasi bu enda kim qilgan bo'lishi mumkin lekin haker men buni qachon to'g'irlab olaman agar men buni o'zim aylantirib chiqadigan bo'lsam almazlik kerkani buzish uchun uni mm, almazlik kerka yasashim kerak uni no temir kerak temir yog'och pog'och val men buni qachon qilib bo'laman deb o'ylab turibman ko'zlarimga ishonomayapman axir bu ketishda men jinni bo'lib qolaman buni men qachon asl holatiga qaytarib olishim noma'lum qani hozir bir harakat qilib ko'ramiz mm, lekin yog'och olganim bilan bizda tosh bo'lmasa bir tiyin ну да bo'ldi men temir qayerdan topishni bilaman temirchini uyiga kirib uyida temir bo'lsa ana shuni temirni olib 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 chiqishimiz mumkin agar uyda yo'q bo'lsa temirni bildirmasdan olamiz bo'lsa u bilan gaplashib kelishib oolamiz no, temirchi ну uyda yo'q ekan baxtimizga sondig'i bor ну no, almaz bunda Chot... e, ham изумруде и как раз temirlik erka omadi biz kelganini qaranglar buni biz uchun qo'yib ketganday xuddi Sus, bag'i vov almazi men buni qachon o'zini holatiga qaytarib qo'yaman lekin men bir tarafdan bo'yib ham ketaman balki men bu almazlarni olib turib o'zimga ishchi yollaymikan nima deysizlar lekin bu narsalarni qilishim juda qiyin chunki ba'bir ishchi ham bunaqa ko'p ishni qilmaydi hech qachon hop men hozir bir balo qilishim kerak hakerga gapiraman haker bilan gaplashib u bilan sekin nima qilaman ho'p men hozir u bilan gaplashaman va sizlarga gaplashganimni qo'yib beraman zevs men hakerman o'zing bilsang kerak nega qishlog'ing bu ahvolga kelgani uchun menga qo'ng'iroq qilib so'rading men bu qishloqni men hazillashib yo o'ynashib emas men bu qishloqni yo'q qilish uchun o'z kuchim bilan bu qishloqni almazga aylantirdim Yana ham men senga rahmim keldi. O'z qo'ling bilan bu qishloqni yo'q qil, yo'qsa men o'z qo'lim bilan qishloqni yo'q qilaman. Bu qishloq menga juda ham yoqmaydi. Senlar bir mish qisanlar, senlar menga teng kela olmaysan. Sen youtuber, ya'ni youtuber ham jonli igroq bo'lganing bilan ba'bir meni da seni kuching bir de. Men hakerlarni zo'raman. Men bu qishloqni va Jitalarının yakın ortada butunla kara bir yok kılaman uların orası da sen ham bulasan. Men jitalarının bir önce oldurup toz olduğunda ve seni ahurge bulup katal et ama ve kışlakta seni boş yine ilip boyama. Bu yaplarımdan korkup bir pas koç Leke, koç sen koç niyetteki düşen bu şey mümkün. Lekan koçken en bilan mesele topaman. Hullas, hayır, sen bilan yapım oko'rib ko'rib turibsizlar men u bilan mana bunday qilib gaplashdim lekin juda yomon bo'ldi men gapirishimga qo'ymadi bu hayker meni mikrofonni o'chirib qo'yib o'zi 1 soat gapirdi bu ketishda bu meni juda odoyi tomon qiladi xullas nima qilishni bilmadim men bu qishloqdan ketgim kelyapti lekin bu qishloq men uchun sevimli bo'lib qolgan shuning uchun ketishim juda qiyin bo'ladi nima qilishimni o'zim bilmay turibman nima de deysizlar bu qishloqdan ketaymi yoki ketmaymi ekan? chunki ketadigan bo'lsam bu qishloqni sog'inib qolaman ketmasam bu qishloqni bu qishloqdagilar meni jinni qilib qo'yadi bu anomaliyalar bilan bu qishloq juda g'alati ну g'alati bu meni jinni qilib qo'yadi xuddi bu nimaga o'xshaydi nima derdi eslab e o'tsam aytaman hozir da jemga o'xshaydi ular haligi bo'lmag'ir narsalarni qilib qilib hamma narsadan kam chiqazib qo'yishadi ну nima no, aloqasi bor qishloq bilan deayotgan bo'lsangiz hech qanaqa aloqasi yo'q просто ularni ham aloqasi yo'q ishlar bilan ko'p shug'ullanishadi ну no, katta gapirib qo'ydim ertaga men video chiqazmasam kerak yo undan keyin ham chiqazmay qo'ysam kerak ну bu gapimdan keyin yo'q bo'lib qolsam hech gap emas shuning uchun esingardan chiqazmang yana bilmadim ho'p mayli ko'rib turibsizlar men bu qishloq hozir ammasiga aylantirib bo'lganku mana bu iplos haker lekin bu hayker bilan men hali gaplashib olaman lekin hakerga kuchim yetadi deb o'ylamayapman haker nima bo'lganda ham kuchli u axir juda kuchli haker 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 haker, haker. jonga tegdi жите ham yo'q uni ustiga menga yordam berishardi ular ham o'zi uchun og yetim men ular uchun tayyor ishchiman qishloqda portlash bo'ldimi tiklash kerak zevs qishloqda uy qurish kerakmi zevs qishloqqa hujum qildimi men borman zevs biror nima buzildimi zevs qishloqda apris ya'ni yolg'onchilar yo'qotish kerakmi zevs qishloqqa zombiylar hujum qildimi zevs nimadir bo'ldimi zevs faqat men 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 yaxshiyam men bor ekanman yo'qsa bu qishloq bir kun ham tura olmas ekan no mayli shuning uchun men sizlar bilan ozgina muddatga xayrlashib bu qishlog'imni o'z holiga qaytarishim kerak shuning uchun xayrlashaman mana bu haker bilan o'zim yaxshigina gaplashib qo'yaman bu hayker haddidan oshib ketdi shuning uchun ozgina menga qo'yib berib turishingizni so'ragan bo'lardim unda mayli ko'rishguncha